Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Darsimiz adabiyot. Bugun adabiyot darsidan o'tadigan mavzuyimiz daftaringizni olib yozing. Xayriddin Saloh hayoti va ijodi. Xayriddin Saloh hayoti va ijodi haqida sizga ba'zi bir ma'lumotlarni aytib o'taman. Siz esa daftaringizga yozib, tushunib, o'rganib oling. Xayriddin Saloh 1934-yili Toshkent shahrida tug'ildi. O'rta maktabda o'qib yurgan kezlarida yoq she'riyatga qiziqib, g'ayratli rahbarligidagi adabiyot to'garagiga faol qatnasha boshladi. Toshkent davlat pedagogika institutining kechki bo'limida tahsil olgach, 1957-yildan turli gazeta va jurnallar, jumladan Gulxan va G'unchada adabiy xodim bo'lib ishladi. Xayriddin Saloxning ilk she'ri 1950-yil matbuotda e'lon qilinadi. 1957-yili esa ustoz Martimirning Oq yo'li bilan niyat buloqlari, Ko'li qubbon va Olma she'rlari gazetada bosilib chiqadi. So'ngra Chashma nomli ilk she'rlar to'plami nashr etiladi. Shundan so'ng shoir ikkinchi imtihon, Ishqim va Rashkim, Tug'yon kabi she'riy to'plamlarini nashr ettirdi. Vafotdan so'ng esa Izlar va hislar, lirika kabi she'r va dostonlardan iborat kitoblar bosildi. Romantik tasavvur va lirik kayfiyatlar kuychisi bo'lgan shoir Namatay Sulton Jo'ra hayotiga bag'ishlangan Yangiroq hayot singari dostonlar ham yaratdiki, ular 60-yillar o'zbek she'riyatining yutuqlaridan hisoblanadi. U tarjimon sifatida Bayron, Pushkin, Lermontovning qator lirik she'rlarini o'zbek tiliga o'girdi. Ayniqsa Genrix Geyning lirik she'rlaridan qilgan tarjimalari kitobxonlar tomonidan samimiy kutib olindi. Shoir iste'dodi avj kamolga yetgan bir vaqtda 1969-yili 35 yoshida fojiali halok bo'ldi. Mana aziz o'quvchilar, Xayriddin Saloh haqida sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz ana shulardan iborat edi. Qisqacha bo'lsa-da, siz darsligingiz va qo'shimcha adabiyotlardan kengroq o'rganishga harakat qilasiz va daftaringizga biror bir metoddan foydalanib, Xayriddin Salohni hayot ijodini o'rganib yuborasiz degan umiddaman. Men esa hozircha sizlar bilan xayrlashaman. Xayr, keyingi darslarda uchrashguncha salomat bo'ling.